Ayol sahar turib bomdodni o'qidi. Yeri ham boshqa xonadan joy namozini ko'targancha chiqar ekan, bir ikki aksirdi. Shamollab qolmadilarmikin xavotirlandi ayol. Kecha tuflisini artayotganida uning urinib qolganiga ko'zi tushgan edi. Ming marta tikilgan joy yana so'kilgan. Tagi sinib, ichi jiqqa suvga to'lgan edi. Endi nima qilsa ekan? Tufli olishsa, bolalarning maktabi uchun yo'l kirasiga yetmaydi. Ayol uyda qo'lga ilinadigan, sotishga arziydigan biror nima topa olmadi. Bor bo'lsa ham, eski bozorda arzimagan narxga so'rab dilini siyoh qiladi, o'yladi. Sekin kiyimlarini ko'zdan kechirdi. Sotishga arziydigani ham qolmabdi. Birining tizzasi teshilgan, birining rangi o'chgan. Kim ham olardi deysiz? Eri esa bir burda non bilan choyni xoplarkan xayolga toldi. Shuncha mehnat qilib kosa oqarmaydi. Namunchi peshonam sho'r bo'lmasa, hattoki bitta oyoq kiyimim ham yo'q deb hayotidan nolimadi. Balki yo Alloh, o'zingga shukr. Sabr qiluvchilar safida qilgan yaratgan egam o'zingga hamdlar bo'lsin dedi. Shu chog'da darvoza taqilladi. Muhammad Nazar ustani uyi shumi? Ha ha, menman, kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yozda tomimizni yopgansiz. Qo'shni mahalladan Nodir ekan o'g'liman. Bizda ozroq pulis qolib ketgan ekan. Usta biroz taraddudlandi, chunki usta puli qolganini eslay olmasdi. Hammasini berib edi-ku, dadangiz adashgan bo'lmasin. Oxiri haftaniki qolgan ekan. Dadam xizmat safarida ancha qolib ketdilar. Qaytishlari bilan menga pulni tutqazib siznikiga yugurtirdilar. Usta eslagandek bo'ldi. Pulni oldi. Ayoli qo'yarda qo'ymay bozorga sudradi. Oyog'iga tuzukroq poyabzal olishdi. Qolganiga ayoliga va bolalarga xarajat qilishdi. Bozordan qaytishar ekan usta ichida sabr qiluvchilar qatorida qilgan Alloh taologa hamdlar bo'lsin deya pichirladi. Agar er o'shanda noshukurlik qilganda ham biror narsa o'zgarmas edi, shukr qildi. Alloh sabr va shukriga yarasha ziyoda qildi. Sabr va shukr qilganiga oxiratda beriladigan savob unga yana bir mukofot bo'lib qoldi. Suhayb Rumiy radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Mo'minning ishi ajoyib. Uning barcha ishi o'ziga yaxshilikdir. Bu faqat mo'minlardagina bo'ladi. Agar unga xursandchilik yetsa, shukr qiladi, bas unga yaxshi bo'ladi. Agar unga xafachilik yetsa, sabr qiladi, bas unga yaxshilik bo'ladi", dedilar. Sabr har bir mo'min musulmon erkak ayolga lozim sifatdir. Bu chiroyli xislatsiz inson mo'min musulmonlik shartlarini, buyruqlarni yetarlicha bajara olmaydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Kishidagi xislatlarning eng yomoni dunyoga xarislik, sabrsizlik, o'ta baxillik, qo'rqoqlik va o'zini tiya bilmaslikdir", deganlar. Xulosa, o'zimizdan azizlar.